Ben bekarga atamı koşullarına etkenim yok. Sizlerden bir iltimasım var. Bizi atamız bana şu künge yetip gelişimizge kayırge obarsalar sizlerden daima dua talep olup, dua ilerde kılıp, olup yine iki gün bizi bana şu künge yetkizip hafız buluşumuzge eriştiler. Şunun için endi ben otam için sizlerden dua soramakçı ben. Belkim haberiler vardır, belkim yoktur. Her hal nakış, yalgan haberler tarkap gitti. Az yine betap olup kaldılar. Allah'a şükür hazır, anca sağlıkları yaşı. Xudo xolasa yangi konsertlar qo'yamiz. Ko'rib turibman mana bu yoqda hoji onalarimiz juda ko'p ekan. Sizlarni duoyinglar o'tadi. Sizlarni duoyinglar sabab biz mana shu sahnada yuribmiz. Bizni juda ko'p duo qilgansizlar. Endi men bir marta otam uchun duo so'rayman. Iltimos qo'linglarni ochinglar. Duo qilsanglar. Onaxon, iltimos. O'tiravering, o'tiring. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. 18 ming olamni yaratgan Allohimga behisob hamdu sanolarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat salomlarimiz bo'lsin. Iloho amin. Allohim bilguvchi, ko'rguvchi egam o'zingsan, eshitguvchi egam o'zingsan. Shu kunlarda mana shunday ajoyib bahor ayyom kunlarinda har bir tabiat dunyoga yana boshqatdan tug'ilib kelayotgan kunlarda, hammani ko'ynida bahor jo'sh urayotgan kunda, yaxshi tilaklar jo'sh urayotgan kunda, shunday Sherali Jo'rayev degan xalqimizning ajoyib xonandasi, ajoyib sozandasi, ajoyib inson. Bizi shu insonning ashulalarini orqasidan katta bo'lganmiz. Mehrimiz, muhabbatimiz nihoyatda cheksizdir. Avvalan boshi Allohim barcha maqtov hamdu sano yolg'iz o'zingga. Qolaversa shu insonni dardlariga Allohim o'zing shifoi komil bergin. Ilohim ilovanda tez kunlarda sog'ayib, qatorlarga qo'shilib, shu sahnalarda yana ajoyib, ajoyib ajoyib ovozlari bilan, sehrli ovozlari bilan bizaga yana jon baxshida qilib, ajoyib bizani ham xursand kunlarga yetkizsinlar. Ilohim qo'sha qarsinlar, bolalariga bosh bo'lsinlar. Hamma farzandlari oldilarida yursin, orqalaridan hamisha yaxshi duolar qilib eslab yurishsin. Qolaversa xalqimiz ham hamisha oldilarida yurib, orqalarida yaxshi duolar qilaylik. Yurtimizga Alloh tinchlikni bersin, obro'vonga baraka, din islomga quvvat bersin. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ham tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Shunda ajoyib kunlarga yetkazib kelyaptilar. Ilohim shu yo'llarda Alloh bilan ham qo'llasin. Amin. Rabbana ahtina fi dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salam ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Bolam siz ham Alloh hamisha o'nglasin, qo'llasin. Alloh hamisha mushkullaringizni Alloh oson qilsin, yengil qilsin. Qolaversa xalqimiz hamisha yaxshi niyatda yurgan insonlar niyatligiga yetib yurishsin. Hammaligi mushkulligi oson bo'lsin, boy bo'lishsin, boyvuchcha bo'lishsin. Mana shu go'daylarimizga Xudoya yaxshi bo'shanganligi kuyov, kelinlar bo'lishsin. Shu to'ylarda sizlar xizmat qilib charchamanglar. Allohu akbar. Mana bolam rahmat. Mana gunoh ketdi, qoqilsa gunoh ketar ekan. Rahmat sizga, rahmat sizlarga, boringlarga shukr. 50 yildan ortiq mana xizmat qilib keldi Sherali Jo'rayev, yana 100 ga kirganda ham sizlarni bolalaringizga ham, nevaralaringizga ham xizmat qilishni nasib qilsin ilohim. Onaxon ilohim 100 ga kirganingizda ham biz sizni yubileylarda xizmat qilaylik. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.